Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Mana bugun 22-iyul haftaning dushanba kuni. Yangi hafta, yangi kun hammaga barakotli bo'lsin. Biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida Akmaljon ukamizni oldiga keldik. Akmaljon, omonmisiz? Ramazon aka. Sog'lig'ingizmi, tinchmisiz? Xo'p, bugungi sotiladigan buqochalar 5ta buqocha, 2ta qunajim bor ekan. Shularni qo'ldan kelgancha narx-navolarni Akmaljondan olib berishga harakat qilamiz. Akalar, layklarni bosib qo'llab quvvatlab qo'yamiz. Mana hozir yeb ichishlarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Alloh olti taraflardan ham. Hamma joyda shunaqa qilib qo'ysa ko'rsatishga ham yaxshi bo'ladi. Ana. Bir xillarni qonni to'q shekilli. Bular endi bo'yi yetmayapti mana. Ha, bo'yi yetmayapti degan sal kaltaroq belab qo'yib, intilyapti mana. Joyimiz kichinalik qilyapti. Ha. Ana zo'r ekan-a. Bu tuxum boshlaganda. Uni olib zo'r ekan mana shu. Hop, qani, ketdik. Metringiz bor-a? Metrimiz bor aka. Metrga o'lchab qo'ying-chi. Chekkadan ana shu uchtasi bitta ketaveradi aka. Birov 5 ga o'tiradimi? Nechchi chiqyapti? Birov 6 chiqyapti, birov 5 ga. Birov 2 bir ekanda. Hop, 1 metrdan birov 5 gacha holatidagi 3 ta buqochamiz. Bittasining yoshi kattaroq, ikkitasi yosh ekanda. Bu ikkalasi yoshmas, shvetcha. Yechib olish iloji bormi? Yechib bittadan aylantirib oling. Chunki hamma molingiz bir joyga tiqilib turibdi-da. Buni turgan joyda ko'rsak ham bo'laveradi mana shuna. Aha. Bittasi qolsin, o'rtada bittasini yechsangiz, ha, zo'r bo'lar ekan. Hop, narigini ham yechib ko'rsataveramiz. Orasi ochilardi. O'tdan boshini ko'tarmayman dedi. Yemoq ichmoqlar, sog'liqlarga bir hafta garantiyasi bor. Mana. Charchoqlari chiqqan mol. Oyoq qo'llarini ham ko'rsatib qo'yik, bo'ldi. Yosh oyligi shu 7 oylik bordi-da. 7 oy, 8 oy ham deng. Yosh oyligi aligisi qizig'i yo'q baribir. Nargisi lekin kattaroq ekan, shu qorasi kattaroq. Ha, bunisi yoshiga borib qolgan. 1 yosh bo'lib qolgan, men jaydari bo'lib qolarimiz. Bunisi lekin kichkina ekan mana shu. Asl u yosh hali. Bunisi yosh ekan, bilinib turibdi o'zi. Xo'p, dastavka qilib beryapmiz. Vodiy bo'ylab aka dastavkasi bor, xudo xolasa. Pullarni aytingchi, nechi pullar? Ularni aka 7 200 000 dan berishaveradi. Narxni baland aytib qochirish hojati yo'q. Bo'ladigan 7 200 000 dan. 7 200 000 dan hayra qilib beramiz-da. Qani. Tashlamayman degan variantdan ekanda o'rta. U yedi ishchisi. Quruq somonda agar ko'kot bersa qanaqa o'zgarishini. Bo'ldi, tortib qo'ying. Endi yurgizdirgani ham juda. Joyimiz kichkina. Tor joy ekan. O, joyingga kiraymiz. Polvon. Polvon. Qarcha ketamiz, sifat zo'r ekan mana shu. Hop, 7 200 000 dan. Ular uchalasini bir joyga olaman deganga 7 200 000 xayri bor ekan. Katta kichigi qanaqa? Katta kichigi 100 000 plus minus bo'ladi, bir dunyo bo'lmaydi ekan. Bo'ldi. 100 000 plus minus. Tanga chiqadigan bo'ldi, 7 dan ketamiz. Uchtasini bir joyga olaman desa, aka beraman. Ketaveradi. Beraman. Hop, 7 dastavkasimdan qilib beraman. Gap yo'q. Bunisi. Ha, 2 ta yosh buqacha bor, kelajak. Oy janob. Qorin chiqishini ham qarab qo'yaveringda bular. Buzoqchalar. 2 oylik bordi ranchi kichkina. Mana usmi shunaqa. 2 oylik, bunisi 3 oylik. Bu enamdan ajradim, boshcha maragan ham yo'qda. O'tdi, voy voy yeyapti lekin. Quruq somon yeyapti hozircha mana. Xo'sh, necha? Ular 94, 95 ekan narigisi aka. Kichkina necha ekan? Kenjatoy. 85 ekan. 80 ekan. 80, 80. 80. Egalasini. Aka, jup olaman deganga 5 600 000 dan olib ketaversin. Ikkalasini? Uzr. 6 milliondan pul berib ketishaversin bularga. Xunajin 5 600 000 mi? Bular 6 milliondan. 6 milliondan. Bu Xunajin ikkalasini olaman deganga 5.5 dan qo'yib yuraveramiz. 5.5 dan. Bu. Endi adashish ham bo'ladi-da. Hop, 5 million. Aka, hammasini xayri bor. 5 500 000. 5 500 000 dan jupiga. Ikkalasi 6 dan. Agar alohida olaman deydigan bo'lsa, managa 5 700 000 berib, naringa 5 million ham berishaversin. Kelishtirib berilaveradi. Mana unga qancha dediz? 5 600 000 bersin. Bir dunyo qo'yinglar, 2 000 000. Bunisiga 5 000. Oy, yomon suruvordi. Nima qiling? Hammasini qisib tashladi. O, kichkina uzunchasini chiqaringchi, bir ko'ray-chi. 6 dan qimmatmasmi?
Altından hayrı barak ya. Bunu Allah'a da Allah'a da olamayın desek. Bunu özü neyse bu küçükken aynı özü. Küçükken aynı özü gelip 5 milyon 200 bin verir şuralar. Bak açık. Ne değil? 5 milyon 200 bin verir bak gitti şuralar. Neregisi içe belen turak yiyen de cübbeye doğru kimi yaptın arka. Bunu 5 milyon 200 kemi var. Neregini 6 milyon verir şuralar. 6. Ne değil? Adaş götürüm. 800 bin adaş götürüz mü? Oldu. 5 milyon 200'ge 6 milyon. 6 milyon. Bu oldu. Optum bahası var mı? Yok, optum çıkarılmagan. Optum çıkarılmagan, lekin hammasini olsa geliştirib bir o'ramiz aka, hisob kitob qilib geliştirib beriladi. 100 ming, 200 ming holatiga qarab uzoq yaqinlarga qarab tashib beriladi optumga. Agar vodiydan chiqib ketmasak, murosa qilinadi. Xudo xolasa hali biror ta kommentariyani o'qisa ham biror ta odam noligan yo'q, xudo xolasa. Hozir erta bilan endi ana u hisobiga ham tushmayapti hozir. Telefon qilgancha hisobga yaxshi tushib qoladi, balki bundan ham arzon bo'lib qolish mumkin. Nomerlar 90 qaytardi. 94 li. Aha. 712. Hop. 287. Bo'ldi, bog'lab qo'ying. Akalar mana bemalol kelib, ko'rib olsangiz ham bo'laveradi yoki onlayn savdo qilsangiz ham bo'laveradi. Hamma sotiladi. Va xolasi. Buni qorayiz yemay turibdi bo'ynini. Bo'yini yetmayapti bo'yi. Bo'yi yetmayapti. Kaltiroq baylamasam yondagiga sakrayapti u. Bo'ldi, bo'ldi. Hammasini yedizini ichi ishini haligi ko'rsatib. Aka bir hafta 10 kun garantiya berilaveradi. Ya mana shuni ko'rsat desa video qilib beramiz. Yemoq-ichmoqlarini ko'rsatib video qilib tashlab beramiz. Ha, bemalol aka. Olib ketgan odamga ham sal yengillik bo'lish kerakda. Lekin mana shu telefonlarni aytdik, adresni qaytarib o'tib ketaylik. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani. Saroyqishloq Akmaljon shu svetoforga kelib Toshloq mahallasi yurgandan keyin birinchi ko'chadan o'ngga 50 metr yurganda chap qo'ldagi darvozaga shuni taqillatib kirib kelaverasizlar. Akmaljon, ishlar rivojlansin. Hammaga omad.